Germaniya Ukrainaga navbatdagi harbiy yordam paketini e'lon qildi. Unda yana leopardlar bor. Armaniston parlamenti xalqaro jinoiy sudning Rim statutini ratifikatsiya qildi. Putin endi Armanistonga kira olmaydi. Rossiyaga kelayotgan mehnat muhojirlari soni 50 ming kishiga kamaygan. Buning sababi nimada? Rossiya tarafida urushayotgan kubaliklar va milliarder Elon Musk Ukraina prezidentini masxara qiluvchi tweet joyladi. Ukrainaga Rossiya bosqinining 587-chi kuniga oid yangiliklar bilan Ozodlikning Praga studiyasida Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarni siyosiy birlikka va Ukrainaning tezroq ittifoqqa kirishini qo'llashga chaqirdi. Сегодня европейский Евросоюзский день в Украине. Дуже символичный день. Bugun biz Ukrainaning Yevropa ittifoqiga to'liq kirish haqida gaplashdik. Bizning asosiy maqsadimiz bu yil a'zolik bo'yicha muzokaralarni boshlash. Bugungi uchrashuv va muzokaralarda bu mutlaqo amalga oshirish mumkin vazifa ekanligini eshitdim. Ukraina Yevrokomissiyaning 7 talabini albatta bajaradi. Yevropa ittifoqi uning barcha a'zo davlatlari ham Ukraina bo'yicha siyosiy qaror qabul qilishga xuddi shunday tayyor bo'lishi juda muhim. Дуже продуктивна та змістовна зустріч дійсно в інтересах всієї Європи. Київ Європа ітфоқи ташқи ішлар вазирлари йиғилишига мезбонлик қилмоқда. Європа ітфоқи ва Украина дипломатлари ўртасидаги учрашув асосан рамзий маънога эга бўлса-да, Європа ітфоқининг 19 ойлик урушда Украинага нисбатан аниқ мажбуриятини намоиш этади, деди Европа ітфоқининг ташқи сиёсий masalalar bo'yicha rahbari Josep Borrell. Borrellning so'zlariga ko'ra, Yevropa ittifoqi tashqi ishlar vazirlari birinchi marta blokdan tashqarida va urush zonasida yig'ilish o'tkazmoqda. 3 oktyabrga o'tar kechasi Rossiya qo'shinlari Ukrainaga Shahid uchoqlari va Iskandar K qanotli raketalar bilan hujum qildi deb xabar berdi Ukraina harbiy havo kuchlari. Ukraina harbiylariga ko'ra, Rossiya dron va raketasi anneksiya qilingan Qrim hududidan uchirilgan. Havo hujumidan mudofaa kuchlari Shahid tipidagi 29 dron va 1 Iskandar K qanotli raketasini yo'q qilganini xabar qildi. Dnieprda uchoqlarning qulashi natijasida xususiy korxona, garaj va avtomobil yonib ketdi. Yong'in o'chirildi. Pavlogradda esa dron sanoat korxonasiga borib urilgan va u yerga boshqa dron qoldiqlari uchib kelgan. Urush sharoitlarida ozodlik taraflar berayotgan ma'lumotlarni operativ tekshirish va tasdiqlash imkoniga ega emasligini eslatib qo'ymoqchiman. Ukraina harbiy droni 3 oktyabr seshanba kuni Zaporojye viloyatidagi Tokmak shahridan janubda rus texnikasi yonayotgani aks etgan videoni e'lon qildi. Jurnalistlar video Rossiya tomonidan bosib olingan Tokmak shahridan 20 km janub-sharqda joylashgan Svitli aholi punkti yaqinida olinganini aniqladi. Tokmakning qo'lga olinishi muhim voqea bo'ladi, chunki Ukraina qo'shinlari Azov dengiziga chiqishga va Qrim ta'minotini Rossiyadan uzishga imkon yaratadi. Ayni damda Rossiya qo'shinlari Tokmak mudofaasini mustahkamlamoqda va Zaporojye viloyatidagi Berdyansk yo'nalishida yangi istehkomlar chizig'ini qurmoqda. Rossiya mudofaa vazirligi rus harbiylari Ukrainaning 4 zirhli texnikasi va AQShda ishlab chiqarilgan Bradley piyoda jangovar mashinasini yo'q qilganini ma'lum qildi. Rossiya harbiy havo kuchlari o'tgan kun davomida Dnepropetrovsk viloyatidagi aerodromda joylashgan yoqilg'i va uchoq o'q dorilari omborini yo'q qildi deb xabar berdi vazirlik. Ukraina harbiy razvedkasi yakshanba kuni qanotli raketalar ishlab chiqariladigan Smolenskdagi aviatsiya zavodiga hujum qilgani va raketa ishlab chiqarish faoliyatiga zarar yetkazganini bildirdi. Xabarda aytilishicha, 4 drondan 3tasi nishonga yetib borib portlagan. Armaniston parlamenti xalqaro jinoiy sudning Rim statutini ratifikatsiya qildi. Ratifikatsiya loyihasi 1998 yil 17 iyulda imzolangan. Ammo 2004 yilda Armaniston konstitutsiyaviy sudi nizomni konstitutsiyaga zid deb e'lon qilgandi. 16 yildan so'ng 2020 yilda Armaniston hukumati Tog'li Qorabog'dagi urushdan keyin ratifikatsiya loyihasini muhokama qilishga qaytdi. 2021 yil 10 maydan boshlab xalqaro jinoiy sud yurisdiktsiyasini tan olish taklif qilinmoqda. Ushbu ratifikatsiya Rossiya bilan munosabatlarning taranglashishi va Armanistonning g'arb mamlakatlari, xususan Ukraina bilan yaqinlashishi manzarasida sodir bo'lmoqda.
Armanistonning xalqaro huquqiy masalalar bo'yicha vakili yig'ishi Kirakasyan ratifikatsiya qilish zarurati 2022-yil sentyabr oyida Ozarbayjonning Armanistonga qarshi keng ko'lamli tajovuzkorligi, shuningdek Armaniston hududida sodir etilgan bir qator qo'pol harbiy jinoyatlar bilan bog'liqligini aytdi. Rim statutining shartlariga ko'ra Armaniston Putinni mamlakatga tashrif buyurgan taqdirda hibsga olishi mumkin. Biroq avvalroq Kirakasyan hibsga olish masalasi mantiqsiz, chunki mamlakatlar rahbarlari immunitetga ega deb aytgandi. Sentyabr oyi boshida Rossiya tashqi ishlar vazirligi Armaniston elchisini chaqirib, Armanistonga nodo'stona qadamlari uchun qattiq ogohlantirish bergan edi. Mamlakat janubida jang qilayotgan Ukraina mexanizatsiyalashgan brigadasi Leopard 2 tankining jang maydonida snaryadlar otgani aks etgan kadrlarni yoyinladi. Ukrainaning Yevropadagi ittifoqchilari shu yil boshida Ukraina qurolli kuchlariga Rossiya tomonidan bosib olingan hududlarni qaytarib olishda yordam berish uchun o'nlab Leopard 2 tanklarini yetkazib bergandi. Shu kunlarda Polsha 2 ta ta'mirlangan Leopard 2 tankini Ukrainaga topshirdi. Bu haqda Polska Gruppa Zbroyenova harbiy konserni xabar berdi. Boshqalar kelajak haqida bayonotlar berayotgan bir paytda biz Ukraina tomoni bilan kelishib ishlayapmiz. Ukraina tomoni Bumar Labendida maxsus ta'mirlangan birinchi Leopard tanklarini oldi. Qolgan tanklar ustida ish olib borilmoqda. Iyul oyi oxirida Polsha janubida ittifoqchilar tomonidan Ukrainaga topshirilgan tanklarni ta'mirlash va texnik xizmat ko'rsatish markazi ochilgandi. Bundan tashqari Germaniyaning Rheinmetall kompaniyasi Ukrainada harbiy texnikaga texnik xizmat ko'rsatish va ishlab chiqarish bilan shug'ullanadigan Ukraina mudofaa sanoati konserni bilan qo'shma korxona ochadi. Germaniya esa Ukrainaga navbatdagi harbiy yordam paketini e'lon qildi. Bu haqda Germaniya hukumati saytida xabar berildi. Unga 14 ta bandvagon, 206 zirhlangan transportyori, Biber ko'prik yotqizish mashinasi, 2 ta Vincent muhandislik mashinasi, tegachlar, tirkamalar, 21 ta chegara qo'riqlash mashinasi, Leopard tanklari uchun radiostansiyalar, 99 ta sun'iy yo'ldosh aloqa terminallari, dronlar uchun ehtiyot qismlar, granatomyotlar uchun o'q-dorilar va tibbiy texnika kiritildi. Vazirlar mahkamasining aniqlik kiritishicha yangi paketning bir qismi Bundeswehr omborlaridan amalga oshiriladi, qolgani federal hukumatning hamkorlari tomonidan yetkazib beriladi. 2023-yilning birinchi yarmida Rossiyaga 2022-yilning yanvar-iyun oyiga nisbatan 50 mingga kam mehnat muhojiri kelgan. Rossiya statistika ma'lumotlari asosida Gaydar instituti tomonidan o'tkazilgan tadqiqot natijalarida shunday deyiladi. Rasman qaydga turgan xorijlik ishchilar oqimi 15% ga qisqarib 282 ming kishini tashkil etdi. Shu bilan birga deyarli barcha MDH davlatlari vatandoshlarining Rossiyaga kelishlari kamaygan. Faqat Tojikistondan kelganlar soni 4 ming kishiga ko'paydi. Shu bilan birga o'z vataniga qaytgan rossiyaliklar soni kamaygan. Rossiya iqtisodiyoti xorijiy ishchi kuchiga muhtoj, dedi Vladimir Putin 2023-yilgi Sharqiy iqtisodiy forumda. 2030-yilga bor Rossiya Federatsiyasiga qo'shimcha 2.3 million kishi kerak bo'ladi, deya taxmin qilmoqda iqtisodiy rivojlanish vaziri Maksim Reshetnikov. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bunga sabab sanksiyalar tufayli rublning asosiy jahon valyutalariga nisbatan qadrsizlanishi. Bu ham xorijlik ishchilarning vatanga yuborilgan pul o'tkazmalarini konvertatsiya qilishda real daromadlarining qisqarishiga olib keldi. Shuningdek, Rossiya hududida dronlar hujumi, iqtisodiy siyosiy izolyatsiya va aholi orasida migrantofobiyaning avj olishi ham bunga sabab qilib ko'rsatilmoqda. Avvalroq Rossiyadagi o'zbek diasporasi vakillari o'rtasida o'tkazilgan va qariyb 23 ming kishi ishtirok etgan so'rov natijalariga ko'ra, o'zbek muhojirlarining yarmi dollar kursi oshishi sababli Rossiyani tark etish haqida o'ylayotganini bildirgan. Elon Musk yana qovun tushirdi. 5 daqiqa o'tgan bo'lsa-da, sen esa hali 1 milliard ham yordam so'ramaganingdagi ahvoling, deya o'z tweetida Zelenskiyning mana bu masxaraomuz suratini joylashtirdi Musk. O'sha kuniyoq Elon Musk Ukraina Oliy Radasidan munosib javob oldi. 5 daqiqa davomida Rossiya propagandasini tarqatmaganingdagi ahvoling,
Rada axborot xizmati Twitterda milliarderga xuddi shu memni yubordi. Keyinroq tweet o'chirib tashlangan bo'lsa-da, uning Zelenskiy haqidagi tweeti tarmoqni jumbushga keltirdi va keyinchalik uning o'zi masxara obyektiga aylandi. Ukraina prezident devon rahbari maslahatchisi Mikhail Podolyak Maskning tweetiga bunday javob qaytardi. Bugungi kunda Ukrainaga oid har qanday sukunat yoki kinoya ommaviy zo'ravonlik va qirg'inni oqlaydigan Rossiya tashviqotining bevosita rag'batidir. Afsuski, urushdan minglab kilometr uzoqlikda bo'lgan hatto taniqli shaxslar ham har kuni o'q uzish va ota-onasini yo'qotayotgan bolalarning hayqiriqlari nima ekanligini anglashga qodir emas. Eslatish joiz, Elon Muskning sun'iy yo'ldosh interneti ukrainaliklarning Rossiya agressiyasiga qarshi kurashda muhim rol o'ynaydi. Urush boshlangandan 2 kun o'tib, 26 fevral kuni amerikalik milliarder Ukrainaga Starlink terminallarini bepul taqdim etgandi. Yuqori tezlikdagi simsiz Starlink tarmog'i mavjud bo'lmagan joylarda kosmik sun'iy yo'ldoshlar tarmog'i tufayli Ukraina armiyasining Rossiya qo'shinlariga aniq zarbalar berishi va dronlarni boshqarish. Tinch aholiga esa oila va do'stlar bilan aloqada bo'lishga 19 oydan beri imkon yaratib kelmoqda. Kubalik tikuvchi Yamideli Cervantes bir necha yillardan beri birinchi marta yangi tikuv mashinasi, muzlatgich va uyali telefon sotib oldi. U Rossiyadan yuborilgan pulga bu texnikalarni xarid qildi. Uning 49 yoshli turmush o'rtog'i Enrique Gonzalez g'isht teruvchi. Sí, estamos aquí en Rusia, cerca de Tula. Este es el campamento. Men bu yerga kelganimda shartnoma to'g'ri ekanligini bilardim. Meni bu yerga Rossiya Federatsiyasi olib keldi. Bu yerga hamma nima uchun kelganini bilardi. Men buni aniq bilaman. En qué sentido? En que venían para la guerra, se lo sabía todo el mundo. 19 iyul kuni Rossiya armiyasi safida jang qilish uchun uydan chiqib ketadi. Bir necha kun o'tgach u Kuba pesosida olgan taxminan 200 ming rubl, ya'ni 2 ming dollar atrofida pulning bir qismini uyiga yuborgan. Yo le voy a decir que la necesidad obliga. Bu zarurat sababli. Agar biz muhtoj bo'lmaganimizda bu odamlar ketmas edi. Erim yolg'iz o'zi, hech kimning yordamisiz g'isht terishda ishlagan. Yordamchiga beradigan pul ham oilamizga bo'lsin deb juda qattiq mehnat qilardi. Bir kuni u men endi bunga chiday olmayman deb aytdi. Erim mana bunaqa ozg'in edi. Rasmlarini jo'natibdi. Ko'rsangiz, simirib qolgan 2 oyda. Milliy statistika boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra, Kubada o'rtacha oylik ish haqi 4209 peso, ya'ni 174 dollarga teng. Reuters agentligi poytaxt Gavana va yon atrofdagi tumanlarda Rossiyaga borish uchun yollangan kubaliklarning hikoyalarini tingladi. Kubaliklarning Rossiya harbiylari safiga qo'shilgani haqidagi xabarlar shu oyda Kuba hukumatining odam savdosi bilan shug'ullangan 17 kishini hibsga olgandan keyin paydo bo'ldi. Reuters Kubada urushga yollash faoliyati prezident Vladimir Putinning may oyidagi farmonidan bir necha hafta o'tib boshlanganini aniqladi. Kuba so'nggi 10 yillikdagi eng og'ir iqtisodiy inqirozni boshdan kechirmoqda. Oziq-ovqat yoqilg'i va sog'liqni saqlash kabi asosiy sohalardagi muammolar kubaliklarni AQSh, Lotin Amerikasi va Yevropaga ketishga undamoqda. 8 sentyabr kuni Kubada odam savdosi bilan shug'ullangan jinoyatchilar hibsga olingani haqidagi xabar e'lon qilindi. Mamlakat hukumati fuqarolarni chet el armiyasi safida jang qilish noqonuniy ekanligi va umrbod qamoq jazosi bilan jazolanishidan ogohlantirdi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov to'ng'ich qizi Ayshatga Checheniston xalq artisti unvonini berdi. Bu haqda u o'zining Telegram kanalida ma'lum qildi. Bir kun avval Qodirov respublika hukumati raisi Muslim Xuchiyevning Ayshat Qodirovani ijtimoiy blog bo'yicha bosh vazir o'rinbosari etib tayinlash haqidagi taklifini qo'llab-quvvatlashini ma'lum qilgandi. Bunday holda agar otasiga biror narsa bo'lsa, Ayshat respublikani boshqarish ham mumkin. Ramzanning 14 farzandlaridan to'ng'ichi bo'lgan Ayshat Qodirova 2021 yil oktyabr oyida
Checheniston madaniyat vaziri etib tayinlangandi. O'shanda u 22 yoshda edi. Bungacha u 1 yil madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlagan. AQSh, Yevropa ittifoqi va Yaponiya Ayshatga qarshi sanksiyalar kiritgan. Ashad Qodirova avvalroq Firdavs modalar uyi rahbari sifatida ham tanilgan. Ushbu brend kolleksiyalarining taqdimotlari Parij, Dubay va Moskvada bo'lib o'tdi. Qodirovning boshqa farzandlari va uning yaqin va uzoq qarindoshlari ham Chechenistonda rahbarlik lavozimlarida ishlaydi. Misol uchun, uning qizi Xadijat Grozniy meriyasining maktabgacha ta'lim bo'limi boshlig'i bo'lib ishlaydi. Uning turmush o'rtog'i Adam Alxanov esa Checheniston bosh vaziri o'rinbosari lavozimida. Yana bir qizi 20 yoshli Xutmat Qodirova joriy yilning mart oyida respublika sog'liqni saqlash sohasiga kurator lavozimiga tayinlangan. Checheniston rahbarining 18 yoshli o'g'li Ahmad Qodirov Rossiya bolalar va yoshlar harakatining Checheniston bo'limi rahbari. Ramzanning onasi Aymani Ahmad Qodirov nomidagi jamoat fondi prezidenti va Liner bir kompaniyasi asoschisi. Qodirovlar oilasiga tegishli yana bir xabar. Instagram Ramzan Qodirovning o'g'li Adamning sahifasini blokladi. Eslatib o'tamiz, avvalroq u Qur'onni yoqishda ayblangan rossiyalik Nikita Juravelni hibsxonada kaltaklagan edi. Ukrainalik fermerlar kuzgi bug'doy ekishga kirishar ekan Xarkov viloyatida minalardan tozalash gumanitar fondi Rossiya chegarasidan bir necha kilometr uzoqlikdagi dallarni minalardan tozalamoqda. Ukrainani minalardan tozalash xayriya jamg'armasi Dergachi yaqinidagi Agroinvest kompaniyasiga tegishli dallarda minalarni aniqlash uchun metal detektorli drondan foydalanmoqda. Ukraina Fanlar Akademiyasining geofizika va minalarni tozalash bo'yicha ko'ngilli Yevgeniy Palachenkoning aytishicha, drondagi metal detektor yer ostida yarim metr chuqurlikda bo'lgan metal buyumlarni aniqlay oladi. Dron minalarni sapyorlarga qaraganda tezroq aniqlaydi. Bu real sharoitda o'tkazilayotgan amaliy sinov. Bu sapyorlar bilan birgalikda to'liq kompleksdagi birinchi tajriba. Bungacha biz bir necha bor real obyektlar ustida ishlaganmiz, ammo sapyorlar bilan ishlamagan edik. Uning qo'shimcha qilishicha, minalar aniqlangandan so'ng, minalar topilgandan so'ng minalarni zararsizlantirish vaqti ham sezilarli qisqargan. Sapyorlar bo'limi boshlig'i Yanar Chixovning tushuntirishicha, fondning maqsadi dron va sapyorlar yordamida minadan tozalashning tez va ishonchli algoritmini ishlab chiqish. Artyuxov shu yil boshida Nikolay viloyatidagi dallarni minalardan tozalashda bu usul qisman sinab ko'rilganini aytadi. Biz barcha bilimlarni birlashtirib, minadan tozalashning yagona algoritmini yaratmoqchimiz. Dalaga boramiz, tekshiramiz, nima kerak bo'lsa tashkil qilamiz. Texnik ko'rikdan o'tkazamiz. Hamma narsani maksimal darajada bajaramiz. Minalarni topib, ularni zararsizlantiramiz. Shundan keyin fermerlar ishlashi mumkin bo'ladi. Nikolay viloyatida shunday qildik. Bugungi ana shu yangiliklar, Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim yangiliklarni ozodlik bilan birga kuzating. Videolarga like bosing, tarmoqlarda ulashing. Ozodlikning YouTube kanaliga albatta a'zo bo'lib qo'ying. Omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.